Jizzax shahar Madaniyat mahallasida joylashgan Paxtakor ko'chasidagi 4 etажli domning 2-etajda joylashgan 3 xonali uyimiz ijaraga beriladi. Uy to'liq Evrorement bilan ta'minlangan. Bu yerda gilamlar bor, yuvishga berilgan hozir. Bu xonamiz detskiy. Detskiyga kravatlar qo'yib beriladi. Bu yoq spalni. Spalni shkaflari ham bor. Tomon hojatxonada o'zini kirish mashinalari ham qo'yilgan. Oshxonada xoldinglar ham bor. Bu tomon o'tiradigan zal, zaliga ham gilam to'shab beriladi. Gilamlar hozir yuvishga berilgan. Konditsionerlar bor, Wi-Fi'lari bor, televizorlari bor. Uyimizda o'zining balkoni bor. Katta ko'chaga qaragan. Bu tomon Paxtakor ko'cha, stansiyaga ketish. Bu tomon Ivanovskiy zapchast bozorga chiqib ketish. Uyimiz arendaga beriladi. 100% to'liq ta'mirlangan. Faqat oilaga. Kimga kerak bo'lsa, pastdagi raqamlarga aloqaga chiqinglar. Domimizning orqa tomonida ham, oldi tomonida ham shunaqa parkovkalari bor. Dom 100% kameralashtirilgan, hamma joyga kamera qo'yilgan. Domimizning manzilini yana bir tushuntirib o'taman. Bu tomon Ivanovskiy, zapchast bozor, Londonskiydan kelish. Bu tomon esa stansiyaga ketish, Paxtakorskiy ko'cha. Mana shu 4 etажli domimizda 2-etajda joylashgan, o'zining balkoni bor, arendaga beriladi.